Talk Show'da yangicha sahifa paydo bo'ldi. Bu galgi qahramonlarimizning suratini ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'rganlar bo'lishi mumkin, ammo ularning shaxsiyatini yaqindan biladiganlar juda kam. Oldindan ogohlantiramiz, studiyamiz mehmonlarini ko'rib hayratga tushishingiz mumkin. Mamlakatimizdagi taniqli insonlarga juda o'xshash chehralarni jamlaganmiz. Assalomu alaykum. Studiyamizga Alisher aka Rahimovni taklif qilamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ochig'i, sizni oldingizda men hayajonlanib qoldim. Yoshingiz nechida? O'zingizni tanishtirsangiz, qayerda ishlaysiz? Men Rahimov Alisher. Yoshim 62 da. Universitetda 5 semestrda ishlayman, elektrik bo'lib. O'xshatishganmi? Qachondan o'xshatishadi? Anchadan beri ko'rgan odamlar dodaga o'xshaydi, dodaga o'xshaydi. Yosh kattalar doda dedi, yoshlar ham doda deb ko'chada ko'rsa bir rasm tushaylik deb so'raydi, iltimos qildi. Bu vaziyatda o'zingizni qanday his qilasiz? Nima deymiz, odamlar xohlaydimi? Pожалуйста, deyim. Rasmga tushib beraverasiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Loyihamizga yo'q demak kelganingiz uchun ham katta rahmat aytaman. Xo'sh, mana shu holatda deylik, o'xshatishganda, O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidentiga o'xshatishganda o'zingizni qanday his qilasiz? Prosta odamni qanday qilib o'xshatish mumkin? Men prezident emas, prosta odamman. Oddiy elektrik. Oddiy elektrik. Westminster'da. Westminster. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi bilmadim, bu savolni sizga berish qay darajada o'rinli. Hech o'xshashligingizdan foydalanib ko'rganmisiz? Yo'q, yo'q. Bu predachaga ham kelmayman dedim, prosta meni ko'ndirdilar, shuning uchun men keldim. Menga unaqa hech nima yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda yaqin-yaqinda foto suratingiz tarqaldi. Kim tarqatdi uni? Ko'chada birontasi rasm tushadi, men aytmasdan qo'yaveradi. Men qaydimlik hammasini oxirgi mana farmon to'g'li, nima Ilhom farmon to'g'li rasm tushib internet qo'yaverganda. Asli qayerliksiz? Asli Samarqand oblasidan. Yotaqolam. Siz ham Samarqanddansiz? Men ham Samarqanddan. Aha, tushunarli. O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich tirik paytlarida hech siz bilan uchrashmaganmilar yoki bo'lmasam bilmaganmilar ularga o'xshash qiyofadoshlari borligini? Endi u paytda vaqtim bo'lmagan, ishimiz ko'p. Ishda bo'lgan paytlarda bunday bekor yurishga yo'q edi vaqt. Ko'pincha joyda bu deydi Photoshop deyirdi. Aha. O'zi balda aytadi, bizlar bilan birga ishlagan. Men ko'rsataman, olib kelinglar dedi. Sirdaryoga boramiz, nimaga yaqinda Farg'onaga bordik edi, hammasi og'zi ochilib voy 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 deb rasm tushaylik, yoshi katta odamlar ham quchoqlashib dodani ko'rganda. Sizni hech hukumat vakillari oldinlari hech qayerga taklif qilishmaganmi? Yo'q. Farzandlaringizni munosabati qanday? O'yimiz normal emas. Omma e'tibordan chetda yurishni xohlaysiz, hech ham bir mana shunday teleloyihalarda ishtirok etishni xohlamagan bo'lardingiz. O'zimga qiziq muxbirlarim nima deb ko'ndirishdi sizni? Boring bir tushing dedi, men aytdim xohlamadim, lekin ko'ndirdi bir bola qiz. Bu loyihada ishtirok etganingizdan keyin balki Westminster'ga borib siz bilan demak suratga tushishni istovchilar ko'payib qolishi mumkin. Qarshiliklar, xohlamayman deyish yo'q. Bemalol bunga ruxsat berasiz. Kelaveringlar. Marhamat. Rahmat katta. Assalomu alaykum. Siz o'zingizni o'xshash chehraligingizdan foydalanmagan bo'lsangiz, farzandlaringiz foydalanganmi hech hayotlarida? Bizning farzandlar umuman bizani oila kak yevropaskiyga ketganda, bunaqa foydalanishmagan, siz o'xshashmaysiz. Yo'q, yo'q. Shuna, rahmat. Shunarli. Yana bir mehmonimiz bor, ularni nafaqat shahar ko'chalarida, balki mahallalarda ham o'xshatishadi. Kimga desangiz, o'zbek san'atining so'z ustasi, taniqli qiziqchi, komediya janrining mamlakatimizdagi afsonasi marhum Hojiboy Tojiboyevga o'xshatishar ekan, ijozatingiz bilan taklif qilamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Hojiboy Tojiboyev adashmasam qaysidir konsertda bir o'xshash chehra haqida gapirgandi sahnada. 2007 yil o'sha sahnada uchrashganman Hojiboy aka bilan. O'shanda gulab chiqqanimda traktorist deb tanitgan. Aha, o'sha traktorchi sizmi? Men o'sha men. E, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tomoshabinlar bir qarab qo'ying.
Hacıbay Tacıbay 2. O'xshash chehralar. Birodar, otingiz nima? Orzubek. Orzubek ekan otlari, qarsanglar. Menga o'xshar ekansizmi? Bu da qarindosh emasmiz. Mumkin. Mumkin, ha? Kasbingiz nima? Traktorist. Traktorist ekan. Afarin. Mana Hojibay Tojibayevlar ham traktor haydaydi. Ha, rahmat, gulga rahmat, salomat bo'ling. Muvaffaqiyatlar tilaymiz. Mana traktorchilarni ham baxtigamiz yer kostyum shim kiyadigan bo'lgan hozir. Mana gulob chiqadigan bo'lgan. Mana ataylab yo'qlab keladigan bo'lishdi. Bilit olib kiradigan bo'lishdi. Oldinchi nuqul so'kkansizlar, to'g'rimi? Ana tapa. Ismim asli Arzuqul. Hojibay aka, xudo rahmatli. Endi ustozim emas, akam deb men boshdan aytganman. O'shanda ukamda ismi Orzubek deganda meni ismi Orzubek deb tanishtirgan. Shu. Gap bo'lishi mumkin emas. Odamlarning munosabatiga fikringiz qanday? Men mo'ylovim chiqqandan beri Hojibayman. Aha. Shu. Yaxshi. Hamma ko'rsa Hojibay aka deydi. Bundan foydalanib ko'rmaganmisiz hech? Foydalanmagan, lekin foydalanganman o'zim. Xalqni o'zi menga shu narsani qayerga borsam, masalan, pasportni stolgadir, yo bir mashinani remontga borsam ham Hojibay aka deydi, o'zlari beo'chirib, hurmatimni qo'yib, choyni qo'yib. Ancha latifalarni ham yod olgandirsiz. Bilib qolmasliklari uchun. Bilib qolmasligi uchun, lekin hozir men bu yerda aytsam, qiziqchilar olib qo'yadi-yu. To'g'rimi? Bitta so'zimda aytsam, bitta so'zimga masalan o'zlar qo'shib boshqasiga qo'yib. Tashullarda gap-ku endi. O'g'ri ko'p. Tushunarli. Mana Hojibay Tojiboyevni ijodi hamon qayta-qayta takrorlansa ham uni miriqib kuzatadiganlar, eshitadiganlar bor va demak ana shu inson kabi bo'lishni istab ijod qilayotganlar ham bor. Siz tayyor o'xshash chehrasiz. Hech o'ylab ko'rmaganmisiz? Mana shu yo'nalishni tanlayman, xalqni kayfiyatini ko'taraman. Yo'q, yo'q, uni hech o'ylamaganman. Lekin xalq aytadi, bor deydi. To'yga chiq deydi. Lekin oddiy o'zimiz masalan kompaniyalar bilan o'tirsak, taklif qilamiz. Masalan, Riodagi bolalar bor, texnik kurkda bolalar bor. Aka yuring deydi, oshga borib, ya somsaga, Jizzax somsasini yaxshi bilasizlar. Borib shu hanga baqib, kuldirib o'tiraman, lekin yeyish tegin bo'ladi-da. Tushunarli. O'xshash bo'lishni qaysidir bir taniqli insonga plus tomonlarini tushundik. Minus tomonlari ham bormi? Hech minus tomonini eshitmaganman. To'g'risi. Ustoz san'atkorga o'xshaganlar hayron qoldimi? Chiqishlaridan Hojibay Tojibayev tiqqilari bilan chiqib keldingiz-da birdaniga. Bu moslashib qoldi ancha. Men boshqa savol bermoqchimanki, men bitta savolim bitta anekdot aytib bersangiz, iloji bo'lsa agar. Bormi kuyasan-da boshqa nima bilan? Shu bormi kuyasan deb. Chunki men nimaga iltimos qildim? Hozir chiqishingizdan o'zi xalq ham ko'rib bilib bo'ldi o'xshashligingizni. O'sha 2007 men konsert ko'rganman, esladim hozir. O'xshash bor, hazillaringiz, gaplaringizda ham ketyapti, lekin aniq o'sha ustoz san'atkorning bitta latifa yoki bir anekdot nimadir aytib bersangiz yaxshi bo'lardi menimcha, yana bilmadim. Keyinchalik aytaman. To'g'risi. Yana bir qahramonimizni taklif qilmoqchiman, ammo rejissyorlarimiz menga ma'lum qilishyapti, kim ekanligini ochiqlamasangiz deb, chunki kirganlardan keyin o'zingiz topasiz, agarda eslagan bo'lsangiz ismlarni aytishingiz mumkin. Ulug'bek akani taklif qilamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Ochig'i, demak, sahna ortida siz bilan ko'rishib qoldik. Ochig'ini aytaman, yo'limdan Sherali Jo'rayev chiqib qoldi deb o'yladim. To'g'risi. Avval ulug' ustozni o'zi umrlar uzoq bo'lsin. Va Andijonli hammasi bir-biriga o'xshaydi. Husnimiz o'xshashi mumkin. Ulug' ustoz deb bo'lamiz endi. O'xshash bo'lishi mumkin. Allohim bo'lsin, salomat. Taklifga rahmat. Ovozingiz ham, harakatlaringiz, o'zingizni tutishingiz, gap so'z yo'q, ajratish qiyin. Shunda siz ham san'at yo'lidamisiz? Men 30 yil ashula aytmadim.
Aha. Avval ashulachi bo'lganman. 10 yil aytdim men. Men qo'shiq aytsam, narigi mahalladan sherika bu yoqqa ketdi deb. O'sha to'ydagilar baqqa kelib oladi deb ashulachilar ertasiga to'y qiling dedi. Mana to'yni o'tkazib olaylik, salomatgina. Shu mehmonlar aqib o'tib ketmasin, qishloqda bilasizlar. Ulug' ustozni nafaqat vodiy bütün O'zbekiston yaxshi ko'radi. O'zbekistonimizda borki ashulachilarni ustozi hisoblaydi. Biz shuna vodiyda shuna baho beramiz. Sizni gapirish uslubingiz shunaqami yoki borim shu obrazdamisiz? Yo'q, endi obraz bo'ladigan bo'lsa ashula aytaman isbot qilib berish. Shunday, unda yana bir savol. Sheral Jo'rayevning farzandlari otasini, demak, qo'shig'ini kuylagan boshqa bir ijodkorlar bilan sudlashgani haqidagi xabarlarni eshitamiz. Siz nafaqat o'xshash, balki qiyofadoshsiz, adashmasam, to'ylarda ham ijod qilasiz. Ularni munosabati qanday? Ruxsat berganmilar? Aziz ulug' ustoz donishman inson. 10 mingdan ortiq agar shogirdlar bo'lsak, o'zini farzandlarini qanday yaxshi ko'rsa, shogirdlarini shundoq yaxshi ko'radigan valiydan donishman inson. Bizga hech qanday to'sqinchilik bo'lmagan, bo'lmaydi va qaysi ustoz shogirdni chetlatadi. Yomon bo'lsa, yaxshi bo'ldi, yana tarbiyalash mumkin. Munosabatlar qanday shunda, yaxshimi? Yaxshi, hammamizda yaxshi, lekin men duolarni olgansiz. Yo'q, men duo olgan davrimiz to'ylarga borib qo'shiqlar aytganda yonlarida go'da edik. Aha. Barchaga duo qilganda o'sha go'dak shogirdlar orasida men ham bor edim endi. Gap bo'lsin. Omon bo'lsin, salomat bo'lsin, ashulasini bexato aytsak shu desa o'zi. Bitta kuylab berasiz endi. Mayli endi shu. Mikrofon tutib turaman. Ha. Bo'lmasam men bir ashula qilganman. Mana 30-40 ta ashulam bo'lsa, shularning orasida bir 30-tasi she'rini o'zim yozganman. Men 30 yil aytmaganim bilan. Yo, bizga Sheral Jo'rayev ashulalari kerak. Ha, bo'pti, xo'p. Bu yaqinroq tutasiz, bu yerimiz yaxshi emas, kerak bu. Kecha iltimosim bor edi. Yoshligimdan Sheral Jo'rayev ashulalarini eshitib kelganman. O'zim yosh bo'lsam ham Karvon ko'rdim tuyalar degan ashulalarni iloji bo'lsa iltimos qilardim. Yo, yo, bu ashulani orqasidan men ham sotmasa tuyurmayman. Ha, o'zim yaxshi ko'rganda avvalobar uzr. Hamma aytadi. Koreyada karis aytyapti. İspaniyada ispan aytyapti. Va sherigana shularni biz yon qo'shni 18 km uyimiz farq qiladi Andijonda. Aytmasak uyadi. Kilgini jonu dilim. Hanım beni yanım dütür. Yandın belki beni aylanar kanım dütür. Bir karar kandır nedir? Seni şirin canım dütür. Bevafa jon deydilar, pokiza imonimda tur. Qayda tursang turvalik, usbusay yonimda tur. Ular gap bo'lishi mumkin emas. O'sha o'zi aytish shunaqa gapirarmikan deganiga isbotiga ashula ham aytib berdi. Inson o'zini ovozi yig'laganda o'ziniki chiqadi. Haqiqiy ovoz yig'isida chiqadi. Biz ham yig'lab aytib oldik. Tamom bo'ldi. Salomat bo'ling. Rahmat katta. Studiyamizga yana ikki qahramonni taklif qilish niyatidamiz. Ular estradamizning yorqin vakillariga o'xshashadi. Kimga ekanligini kirganliklardan keyin bilasiz. Marhamat. Kelibsiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarni ijtimoiy tarmoqlarda ko'rganmiz. Mo'min Aripov va Jahongir Fozilxonovning qiyofadoshlari. Qayerdan tanishgansiz?
TikTok'da şu özümüzce videolar yürüyenimizde şu TikTok'ta tanışkanımız. Abbas Hoca, Jasurbek, qayerda o'qiysiz o'zingizni tanishtirsangiz ve qachondan demak sizlarni bojilar guruhi ijodkorlariga o'xshashni boshlashdi? Surxondaryodanman. Xorijda o'zimni biznesim bor, boshqa davlatda. Shu boshqa joyda ishlagan paytlarimiz boshida shu TikTokda, Instagramda videolar qo'yib yurardik. Keyin bir insondan taklif tushgan. Bu Abbas akaning videolarini tashagan. Shu qiziqish uchun bir ikkovlaring video qilib ko'ringlar degan. Aradan bir yil o'tib men O'zbekistonga kelib, bu kishi bilan bog'lanib, shunchaki qiziqish uchun bir 4-5 oy video qilganmiz. Men Qarshi Davlat universiteti yonidagi Sohqro magazinida kompyuter xizmatlarida ishlayman. Yoshim 19 da. Jasur aka bilan TikTokda tanishganmiz. Bir qiz bizaga bir-birimizda profillarimiz berganlar, keyin Toshkentga kelib, ko'rishib, ijodni boshlashdi. Maqsad qilganmiz. Demak, hozir birga ijod qilyapsiz? Yo'q, arada bir 4-5 oy birga ijod qildik. Moddiy tomonlama to'g'ri kelmagani uchun men qaytib ketdim. Qayerda ijod qildingiz o'zi? Toshkentda. Nimalar qildingiz? Ikkita qo'shiq yozdik, klip oldik. Bojalarni eski jida gullaganda va Anhor bo'yida degan ikkita qo'shiqlariga parodiya klip oldik. Sizning sizlarga munosabat qanday? Bilmaymiz. Bizga ular bilan ko'rishganmisiz? Yo'q. Kamol Oripovanichi sizga? Ular bilan oldindan internet orqali gaplashib turaman. Aloqalari juda yaxshi. Oila a'zolarining ham aloqalari juda yaxshi. Mana savolim bor edi. Toshkentga kelib ijod qildik dedingiz. Moddiy muammo bo'ldi desa, adashmasam, men o'sha iltimos qilgan bo'lardim agar rozi bo'lsangiz, o'sha moddiy muammo qanaqa bo'lganini, qay darajaga kelganingizni, nima uchun bo'lganini bersangiz yaxshi bo'lardi menimcha. Endi moddiy muammo, finansiy tomonlama bizda kuch yo'q edi. Biz oddiy oilalarning farzandimiz ikkovimiz ham. Finansiy tomonlama bizga qo'shiq yozishga yoki klip olishga yoki shu yerda ham ishlab, ham buni ijod qilib ketishga ilojimiz yo'qligi shu moddiy tomon. Sizni biznesim bor degandek qilsak, u yoqda ishlab yurib kelganim, misol o'zimga mashina olganmiz, uy joy, boshqa narsa qilganmiz, u yoqda yopib kelganman hammasini. Qaytib ketdim. Demak, qo'llab-quvvatlash bo'lmagan hech qayerda. Yo, oilaviy tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'lgan, eplolsang olib ketgan. Yo, oilaviy emas, boshqa tomonlama hech qanaqa qo'llab-quvvatlash bo'lmagan. Yo'q, rahmat. Chiroyli, bundan tashqari yana bir ma'lumotni menga yetkazishdi. Demakki, Jamshid Abduazimov sizlarga bizlarni ustozlarimizni o'xshatar ekansiz degan videosi ijtimoiy tarmoqda tarqalgan ekan. U gap yaxshi ma'noda bo'lganmidi yoki Jamshid akani biz ko'kchida ko'rib qolganmiz tasodifan. Jamshid aka yaxshi ma'noda Jahongir akaga taklif tariqasida Jahongir aka shu bolalarni yoningizga olasizmi yoki yoningizga oling emas, shu bolalar sizlarga nima qilib yurgani uchun bir ko'rishing degan ma'noda gapirganlar. Mening savolim bor edi. Jasur Abbos sizlarni o'sha TikTok orqali ko'rganmiz, ya'ni videolarni misol uchun o'sha mablag' sarflamasdan turib ham TikTok, Instagram uchun olsa bo'ladi-yu o'sha videolarni yoki aylantirsa mana shuncha blogerlarimiz aylantirishyapti, chiqishyapti. Endi har kimda har xil sharoit bo'ladi. Bu TikTok, Instagram degani bir umrli narsa bo'lmaydi. Biz 24 yoshda, bu 19 yoshda meni uylanishim bor, oilali bo'lishim bor. TikTok va Instagram orqasidan 90%dan 1% odam oilasini eplab ketishi mumkin. Chiroyli, aslida menimcha hech qaysi inson ma'qullamasa kerak o'sha bojilar guruhining ikkinchi qiyofadoshlari yoki ikkinchi bir jamoasi hech kimga qaysidir ma'noda o'z aslida kerak emas. Ularni biz hurmat qilamiz, ijodlarini kuzatamiz. Bugun ko'rsatuvimizda sizlarni tanqid qilish uchun yoki bo'lmasam bir qiynalganinglar haqida gaplashish uchun taklif qilganimiz yo'q. Yaxshi kayfiyatda kulib, tabassum bilan o'tirishingizni iltimos qilardim. Savolim bor edi. Sizlar faqat chehrangizga o'xshash ekan, o'z san'at sohasiga kirish niyatingiz bormi yoki faqat shu moddiy taraflama orqaga chekindingizmi? Agar moddiy taraflama poddershka bo'lsa, qanaqadir yo'lingizni davom ettirasizmi? Yo'q, xudo xolasa o'zimizni o'zimiz qoplaydigan darajada yetganimizdan keyin san'at sohasini davom ettirmoqchimiz. Boshqadan moddiy yordam olish niyatimiz yo'q. Assalomu alaykum. Bu insonlarni TikTok orqali kuzataman, ko'rganman. Adashmasam sizlar to'yga xizmatga chiqib yurgan edingiz. U nima bo'ldi? To'ylarda ko'rdik biz ko'p. Biz bironta to'yga pul bilan chiqmaganmiz. Biz 3ta to'yga borganmiz. Birov meni tog'am, ikkitasi shunchaki davlat universitetida o'qiydigan tanishlarimizni, akalarining to'yiga borganmiz.
Bularga haqiqatan qo'llab-quvvatlash kerak, chunki bojalar guruhini qo'shiq bilan aytayotgan kimdir medasiga tegib, kimdir jig'iga tegishi mumkin. Shuning uchun baribir sponsor kerak bu insonlarga. Ali, bitta narsani sal tushunmayapman. Biz ijtimoiy tarmoqda TikTokda sizlarning qaysidir bir ma'noda bir kayfiyat bilan chiqqaningizni ko'rgandik, bir qilayotgan harakatlaringiz o'zingizga yoqayotganini sezgandik. Lekin hozirgi ohangingiz, o'zingizni tutishingiz xuddi kimdir sizlarni yaxshilab bir qilayotgan ishingiz uchun jazoladi. Ondan keyin tushkun holatga tushib qolgandiksiz. Yo'q, balki aradan 3 oy 4 oy o'tganligi uchundir. Shunaqa narsa sizlarga tuyulayotgandir. Biz 3 oy 4 oydan beri ko'rishganimiz yo'q. Bugun ko'rishdik. Yana bir savol. Assalomu alaykum. San'at sohasida o'qiganmisizlar yoki de? Yo'q, san'at sohasida o'qimaganmiz. Qo'shiqchilikdan ham xabaringiz yo'q. Mo'min Aripovga o'xshash do'stimiz xuddilar kabi kam gap ekanlar. Har doim Jasurbek mana shuni shikoyat qilib aytadilar. Xo'p, o'zingizdan eshitsak, hech kim ortiqcha gap gapirmadimi sizlarga? Yo'q, bizaga hech qanaqa mana ta'ziq yoki tanqid bo'lgani yo'q. O'zimiz oddiy tomonlama qoplab olsak, keyin davom ettiramiz degan. Xo'p, o'zingizlarning yo'nalishingiz nima shu haqda gapirsanglar? Mani yo'nalishim biznes. Tadbirkorlik siznikichi? Meniki kompyuter sohasi bo'yicha. Gap bo'lishimgansiz, IT sohasi va bu yo'nalishda nasib qilsa kelajakda faoliyatingizni davom ettirmoqchisiz. Yana bir o'xshash chehrani studiyamizga taklif qilmoqchimiz. Ularni hind aktrisasi Aishwarya Rayga o'xshatishar ekan. Studiyamizga demak Nargiza Azizovani taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra siz O'zbekiston telekanalida Assalom O'zbekiston loyihasi boshlovchisisiz. Va sizni demak ijtimoiy tarmoqdagi suratlaringizdan hind aktrisasiga o'xshatishadi. Qachondan? Va bu sizga yoqadimi? Avvalambor assalomu alaykum. Bugungi taklifdan to'g'risi qaysidir ma'noda xursand bo'ldim. Lekin hozir siz aytib o'tganingizdek, o'sha oxirgi paytlarda so'nggi 2 yillikni oladigan bo'lsak, mana shu solishtiruvlar, ya'ni o'xshatishlar avjiga chiqib ketdi. Qaysidir ma'noda buni o'zim ham kutmagan edim, lekin bu hech qanday bir buyurtma asosida ham qilinmadi. Ijtimoiy tarmoqlarda, Instagram sahifalarida, ayrim profillarda ko'rdim. Aishwarya Ray hamda meni suratimni joylashganda qaysi bir Aishwarya Ray degan savol qo'yilgan va bir narsadan juda ham xafa bo'lib ketdim. Negativchilar deymiz-ku, salbiy izoh qoldiradigan kuzatuvchilar bor. O'shalarni ishonasizmi, bir 500-600 ga yaqin izoh qoldirilgan o'sha suratni tagiga. Nimasi o'xshaydi, o'xshamaydi-ku, ko'zi ojiz odamga dengiz qayerda degandek savol qo'yibsiz. U juda ham bir mana shunaqa negativchilarni ko'rib, kuzatib, to'g'risi qaysidir ma'noda xafa bo'lib ketdim-da. Endi bu yerda keyin majbur bo'ldim o'sha profilga o'zimni nomimdan izoh qoldirishga-ki, iltimos. Kimnidir o'sha inson, balki Aishwarya u profilga kirmaydi, o'sha suratni, u izohlarni o'qimaydi. Men kuzataman-ku. Bir inson sifatida bir insonni ko'rib, balki o'sha Nargiza Azizovani o'zi ko'rib qalbi jarohat olar, xafa bo'lib qolar degan xayol ham o'tmaganda, eng qizig'i. Mayli, u izohlarga e'tibor bermay qolaversa, demak, tele boshlovchi ekansiz. Ichki o'zingizni fikringiz qanday, o'xshaysizmi? Endi o'zim bu narsaga baho bera olmayman. Atrofdagilar mana ishxonada ertalabdan kechgacha ish bilan ovoramiz. Hattoki shunday narsa urf bo'lib qoldiki, ishxonada endi O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tizimida Nargizalar ko'pda. Nargiza unday qilib, qaysi Nargiza deysa, Aishwarya deyishadi. Keyin hamma ha, ishxonada ham xuddi shunday muomala qilishadi, chaqirishadi. Aisha, o'zim ham bu narsaga ko'nikib o'rganib qoldim. Demak, bu sizni hozir ranjitmayapti. Yo'q. Nimaga? Chunki yaxshi insonga o'xshatishyapti. Aha, dunyo go'zaliga. Albatta. Mana shu hozir sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz va bizi yuzimizga shirin tabassum, shirin xotiralar kelyapti-da. Sizlarni orqangizda davlatimizga xizmat qilgan insonlar bor, fidoilar bor. Sizga savolim, qachondir xayolingizdan o'tmaganmi? Bekor o'xshagan ekanman. O'zimni hayotimda yashashga xalaqit beryapti degan tuyg'u o'tmaganmi? Menga umuman alo umuman xalaqit bermagan, to'g'risi. Buxoro demoqchi edim. Xalaqit bermagan, lekin umuman menga hech qachon. Shaxsiy hayotingizga ham o'zligingizni yo'qotmagansiz. Yo'q, yo'q, yo'qotmaganman. Tushunarli, sizni-chi? Endi odam o'rganib qolar ekan, doda doda deydi, nima qiladi? Xo'p, deymiz, doda doda, nima deymiz?
o'xshashliklar haqida gapirilyapti-da. Ayshvariya Raydan tashqari o'sha barchamiz uchun sevimli bo'lgan taniqli raqqosa Parizodaga ham o'xshatishadi. Va shaxsan o'zim boshlovchi sifatida ko'p tadbirlarga xizmat yuzasidan boramiz, davrani olib boramiz boshlovchimiz va shunday bir ajoyib voqea bo'lganki, viloyatdamiz va butun boshli o'sha yerga yig'ilgan xalq, mehmonlarni hammasi meni Parizoda deb o'ylashgan. Va to'ydan keyin, to'y tugagandan keyin juda ham katta to'yxona edi, 300-400 ga yaqin mehmon jamlangan. O'shalarni 200-300 nafar endi ko'pchiligi ayollar edi. Hammasi kelib rasmga tushishyapti-da. Parizoda yaxshimisiz, salomatmisiz? Sizning raqslaringizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bittasiga aytdim, Parizoda mana kimdir taniyapti, Assalomu O'zbekiston ko'rsatuv orqali ko'ramiz, lekin ko'pchilik qismi raqqosa deb o'ylayapti-da. Lekin hozir mana Ayshvariyani opam, Parizodani singlim deb shunga qadar kam bo'lmaymiz, xursand bo'lamiz, chunki yaxshi insonga o'xshatishyapti, go'zal ayollarga o'xshatishyapti. Ularni taqdiri ham go'zal, ularni surati ham, sirati ham go'zal-da. Shuning uchun bu narsadan menimcha bu yerda o'tirganlarni hech qaysi xafa bo'lishmaydi. Aksincha bizga bu qaysidir ma'noda omadda o'xshashligimiz, qiyofadosh ekanligimiz mashhurlarga. Mana sizni hozir rostdan ham yon tarafdan Ayshvariya Rayga o'zim ham o'xshatib bir necha marotaba ko'rishganmiz ko'rsatuvlarda ham. Sizga savolim, mana Hindi show ko'rsatuvlari ketyapti. Yutganlar hattoki Hindistonga yo'llanma ham oldi. Shu ko'rsatuvga sizni taklif qilishdimi yoki tushdingizmi? Taklif bo'ldimi shu ko'rsatuvdan? Ko'pchilik o'sha Instagram profilimda ham yozib qoldirishgan, Hindi showga uni chiqarishyapti, buni chiqarishyapti. Nega sizni chiqarishmayapti? Bilishmaydimi yo ko'rishmaydimi yo o'zingiz bir anaqa nima deydi qaysidir ma'noda o'zingiz haqingizda ma'lumot qoldiring chiqingiz kelmayaptimi degan. Yo'q, taklif hali bo'lmadi. Loyihaga taklif qilishda demak ishtirok etasiz. Endi bundan keyin bo'ladi. Yana bitta savol, o'zingiz mana o'xshayman degan baribir har bitta insonda o'zini ichki kechinmalari bo'ladi. O'zingizda maqsad bormi Hindistonga borishim kerak shu inson bilan bir marta bo'lsa ham yuzma-yuz ko'rishni xohlaysizmi? Albatta. Bu menimcha bu yerda o'tirgan hammaning orzusi. Butun boshli dunyo go'zali Ayshvariya Ray bacham bilan yonma-yon turib suhbatlashish, suratga tushish albatta orzuyim. Ilohim, orzularingizga yetib yuring. Ya bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Sizni javobingiz nima hozirgi savolga? Men aziz ulug' ustozga men Allah meni o'xshatgin. Ovozdan tortib, husnidan tortib, toki iymonigacha o'xshatgin deb Xudodan so'raganman. Men 10 yoshda 100 dan ortiq ashulalarni yod bilganman. Men mehrim tushgan. Bir qo'shig'ini eshitganda ulug' ustozni yuragimga kamonni o'qi deb yuborgan. Mash qo'shiq. O'shanda men Alloh Parvardigoriman. Men Shirali yuraibdek bo'lish o'xshash mumkin, unday bo'la olmaydi hech kim. Balki bo'lar 100 yil, 500 yildan keyin zamonamining voyisi bo'ladilar. Men o'zim so'raganman. Rahmat, men o'xshatganlarga ham rahmat. Qarindoshchiligingiz ham yo'q? Yo'q, men Oxun, mening millatim Uyg'ur. Ular O'zbek, elat, Türk elatlardan. Millatimiz ham boshqa. Chiroyli, o'zi Sheral Jo'rayev bilan oxirgi marta qachon ko'rishgansiz? Ko'rishganmisiz? O'g'an cho'poldi, Zokir tog'am, ya'ni ulug' ustozning akalari Zokir tog'aning o'g'li bor, Muhiddin Jo'rayev, yaxshi ashulachi. Va o'rtog'am bo'ladi. Shu qizlarini turmushga chiqarganda o'shanda birga o'tirganmiz, osh yeganmiz bilan. Ikki tomonda qudalariga ham osha 5-6 yil qoldi. Osha to'yga. Shu omon bo'lsinlar. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Rahmatli Hojibek Tojiboyev oilasidan sizga taklif bo'lib, ruxsat berilsa, biz oilamizdan rozimiz. Davom ettiring, nom o'chib ketmasin, konsert qo'ying, qiziqchilikni qiling desa qilarmidingiz? 2019-yil Toshkent City'da Hojibek aka haykallarni qo'yishdan oldin men taklif qildi. Kinet oilasi dedi chaqiryapti sizni dedi. Yaxshi bo'lish uchun dedi. Qiziqarli dedi. Keyin shu yerga chaqirib qildi. Keldim. Bir hafta xizmatda bo'ldim. Intizorim kelgan, oilasi kelgan. O'shanda bir serialga tushamiz dedik kinoga. Intizor qizim bo'lsa, men otasi bo'lib.
Şu bu ketdi. Karantin boshlanib qoldi shundan keyin. Agar taklif bo'lsa, davom ettirasiz, sahnaga chiqib. Davom ettiraman, xudo xolasa. Men akamizga savol bermoqchi edim. Ustoz san'atkorni aytganingizdek, butun O'zbekiston sevadi, yaxshi ko'radi. Qo'shiqlarini biz yosh avlodlar ham eshitamiz. Va menimcha hali yana ancha avlod eshitadi. Chunki eng go'zal asarlar, go'zal qo'shiqlari bor. Men bitta savol bermoqchi edim. O'zbekimi to'ylari ko'p. To'ylarga chiqasiz, to'g'rimi? To'ylarga boramiz. Mana biz shoshuvlarni jahon estradasidagi yulduzlarni eshitamiz. Jinni bo'lib beshta deganlar bor. Xuddi shunday ustoz san'atkorda ham ishqvozlari bor. Biron bir to'yda borganingizda qarama-qarshilikka uchraganmisiz yo'qmi? Chunki bu ustozni o'shandaqa darajadagi muxlislari bor. Bu narsani menimcha hamma bilsa kerak. Yo, bizga o'xshash kerak emas, ustoz o'zlari bo'lish kerak degan qarama-qarshiliklar bo'lganmi? Yo, endi ulug' ustozni o'xshash bo'lish shart emas. Men qo'shnisiman desa ham hurmat topaveradi, chunki dunyo sevadi. Men qo'shnisiman desa ham bizni vodiyda ustozlarni dushmanini ham hurmat qilishadi. Hattoki men boradigan to'yiga aytiladi. Bu qiyofadosh demaydi, Ulug'bek Mirzo mana ismim. Ulug'bek Mirzo kelyapti desa, sherikami yaxshi ko'radigan ishqibozlar qo'lma-qo'l kelib bo'lsa ko'tarib olib keladi. Chunki ulug ustozni hurmati bu, meni hurmatim emas. Bu ulug ustozni sevganidan deb hisoblayman men. Qarama-qarshilik yo'q. Demak, hech qanaqa buni qarama-qarshilikka uchramagansiz umuman. Tabassum bilan mahorat ashulasini buzmasdan chiroyli aytsak. O'xshamagan taqdirimda ham yaxshisi bizda san'atni qabul qiladi, o'xshashlik emas. Mahorat bilan ijro. Uzr gapisam bo'ldim. Men sal kechiroq kelganim uchun ustoz sizni ko'rdik. Sherali Jo'rayevni shunaqangi bir o'xshatib olsizki, gaplari, gapirish, yurish, turish maneralarigacha. Mana shu yerda bitta savol qiziqtiryapti-da. Jo'rayevlarni juda ko'p bilamiz. Ko'proq sudlar, sud yurishganda ozgina guvoh bo'lganmiz. Kerak bo'lsa kiyinish, imiji, litsenziyalangan, buni boshqa san'atkorlar qilsa ya sudlashamiz degan joylarni eshitganmiz. Siz hatto gapirishdingiz, menimcha qarashingiz ham Sherali Jo'rayevdagi hech bir litsenziya so'rashmadimi? Endi o'g'lim manaqada. Bolajon, Sherali Jo'rayevni qo'shig'ini buzmasdan, mana qalbdagi mehr bilan so'zini o'zgartirmay, ohangini o'zgartirmay, yaxshi etalon holatda mahoratingizga bog'liq aytsangiz, aytma demaydi. 10 mingdan aytayapman, 10 mingdan ortiq shogirdlari bor. Shu o'xshashroq men bo'lsam kerak, endi kim biladi, yoshimam katta, to'pol chollar bir-biriga o'xshaydi. Shu hech qanday qarama-qarshilik yo'q, sotma-sot bo'lishligini sabab o'zgartirib, buzib tarixda 100 yillab aytiladigan qo'shiqdi. O'zini yo'lida aytgan. Xolos. Men bilmayman unaqa narsalar, lekin bitta tomonki bizni chiroyli qilib aytsa ruxsati bor. 1000 yildan keyin aytsa ham mayli, bu bizda 10 yashar bolalar ham chiroyli qilib aytyapti. Shu mana xalqimiz ustozimiz Sherali Jo'rayev yaxshi ko'radilar. Ular to'y xizmatlariga bora olmagan paytlari yoki vaqtlari bo'lmay boshqa xizmatlarda bo'lib qolgan payt yoki xalqimiz moddiy taraflama ular narxlarini ko'tara olmagan paytlari siz ruschasiga poddeshka qilgan joylaringiz bo'lganmi? Siz o'xshaysiz. Xizmat qilib bering degan joylar bo'lganmi? Yo'q, avval moddiy tomoni yetmay qoldi degan gap noto'g'ri bo'ladi. Sababi meni moddiy tomonim ilojim yo'q desa sherika bo'pti bolam, to'yingga ishlat deydigan mehribon yaxshi inson. Endi vaqtlari bo'lmay qolgan degansa qo'shilaman. Vaqt sherikaga bordik, yo'masam boshqasiga bordik. Sherikaga borsak, vaqtlari yo'q ekan. Shu havas qiluvdi sahnada sizni ko'raylik deyishadi. Xo'p, boramiz, lekin nartosi gap ketmaydi. Havas qilganiga ham bekorga bora aytib beraveraman. Omon bo'ling, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.
O'xshash qiyofadosh bo'lishning yomon tarafi yo'q. Eng asosiysi, demak, ularni nomidan noto'g'ri harakatga qadam bosib qo'ymasangiz bo'ldi. Biz bugungi mavzuni shunchaki kayfiyatingizni ko'tarish uchun amalga oshirdik va umid qilamanki, maqsadimizga erisha oldik. Va bu mavzuni davom ettirish niyatimiz bor. Agarda sizda ham, demak, qiyofadoshlar, o'xshash chehralar bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling yaqinlaringiz orasida va biz bu dasturni davom ettiramiz. Hozircha esa xayr, o'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha. Hali hech qaysi ko'rsatuvda aynan Aishwarya Rayni qiyofadoshi sifatida meni taklif etishmadi. O'zbekistonda taniqli yuzlarga o'xshaydigan 6 nafar mehmonni topish uchun ijtimoiy tarmoq eng katta ko'makchi bo'ldi. O'xshash chehralarning ichida ekspertlarni eng ko'p hayratga solgani esa xonandaning qiyofadoshi bo'ldi. Bularni Sherali Jo'rayev o'zlari o'tirtirib o'yladik. Lekin aynan shu Sherali Jo'rayev o'xshashida haqiqatda ana oldidan metajlarni yomon ko'rsatdilar, qoyil. Ekspertlar va tomoshabinlarni hayratga solish maqsadida tayyorlangan dastur uchun 2 oy vaqt sarflangan bo'lsa, ssenariyga ham odatdagidan ko'proq vaqt ketdi. Ssenariy yozish uchun taxminan 5 soat ketdi va mana shu yoz jarayonida butun kun mening xayolim faqat ssenariy bilan bo'ldi. Amirxon Umarov shous ijodkorlari bir kunda 5 tagacha turli yo'nalishdagi sollarni tasvirga olishi mumkin. Birinchisi 11:00 da boshlanishi belgilangan va ijodkorlar 9:00 da tasvirga olish maydonchasida bo'lishi shart. Lekin maxsus kranda ishlovchi operator bundan ham erta keladi. Sababi uskunani qayta tuzish uchun ko'proq vaqt talab etiladi. Men ko'rsatuvga har kuni tokshow degan kuni 1.5 soat, 2 soat oldin boraman har doim. Undan ortiq ijodiy yo'nalishlar qatorida endi ushbu rukun ham bor. Bu mavzu davom etishi mumkin. Buning uchun o'xshash chehralar ijodkorlarga bog'lanishlari kerak.